Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakot. Aziz do'stlar, jonlar islom, yaxshi usizlarmi? Bugun maktabimizda beton quyish jarayonlari ketyapti, o'sha beton kelgan. Iloji bo'lsa borib yordamga chiqinglar. Bugungi sana 9-noyabr 2021 yil. Adresimiz, mashina adresi Piloti qishlog'ida, Jondor tumani Piloti qishlog'i M37 trassasini yon tarafta joylashgan aziz do'stlar. Hammalaringizga rahmat, kattakon marhamat. Videoni qo'yib beraman, video kelib tushsa Telegramga tomosha qilamiz. Alloh rozi bo'lsin aziz do'stlar. Jannatdan qasr quramiz desangizlar, marhamat azizlar. Vaqt g'animat, boshlaymiz, marhamat. Yana katta usto. Bormay. Xudo xayr barakat bersin ilohiy mana. Ma'lumot do'stlar. Sizlarni qilayotgan xayr ehsonlaringiz evaziga bo'layotgan masjid. Hammalaringizga kattadan katta rahmat. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin ilohiy. Mana shu darajaga yetdi, Xudoga ming qatla shukr. Birinchi etaj to'liq nasib bo'lsa ekspluatatsiyaga kiritiladi. Yaqında beton olamiz, hurmatli do'stlar. To'liq birinchi etaj tugaydi. Mana hurmatli do'stlar, bugun Xudoga ming qatla shukr. Filtr aralarini betonni quyamiz. Obvyazka deydi, obvyazkalarni quyamiz. Mana hamma yordamga kelgan. Mana betonlarimiz kelib turibdi. Saxovat peshada birodarlardan o'yinlarga katta rahmat hammasiga. Mana beminnat xizmatlarini ayamaydigan do'stlarimizga katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin hammalaridan. Saxovat pesha do'stlardan so'rab qolamiz. Mana nasib bo'lsa erta indinda ikkinchi etajni boshlashni niyat qilib turibmiz. Havo yaxshi bo'ldi. Shunga moddiy, ma'naviy, moliyaviy buni qo'lidan kelgancha yordam qilinglar o'rtoqlar. Xudoga ming qatla shukr. Peshin namozini ham tugatib olishdi. Thank you.